Jinoyat va huquq buzarliklarini barvaqt oldini olish borasida bir qator profilaktik tadbirlar uyushqoqlik bilan olib borilmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri Buxoro viloyati Kogon shahrida ham o'tkazildi. 2020-yil 16-sentyabr kuni soat 11:10larda Kogon shahar ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan profilaktik tadbirining ikkinchi bosqichi davomida Kogon shahar Zirabot mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1964-yilda tug'ilgan fuqaro o'zi istiqomat qilib kelayotgan xonadon tomorqasidagi uzum toki novdalarining orasiga yashirin ravishda sopol tuvakda tarkibida giyohvandlik vositasi bo'lgan kanabis o'simligini qonunga xilof ravishda ekib yetishtirayotganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shuningdek, profilaktika inspektorlari tomonidan Kogon shahrida mavjud barcha dorixonalar nazoratdan o'tkazilib, dorixona sotuvchilari bilan yakka tartibdagi profilaktik ogohlantiruv ishlari ham olib borilmoqda. Profilaktik suhbatlar davomida sotuvchilarga tarkibida giyohvand va psixotrop moddalar mavjud bo'lgan tabletka yoki boshqa ko'rinishga ega bo'lgan dori vositalarini tayyorlash hamda sotish mumkin emasligi, shunday holatlar aniqlangan taqdirda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga asosan jinoiy javobgarlikka tortilishlari batafsil tushuntirib berilmoqda. Joriy yil 21-sentyabr kuni vazirlik jinoyat qidiruv bosh boshqarmasi giyohvandlik vositalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurashish boshqarmasi xodimlari tomonidan Toshkent shahrining Yakkasaroy tumanida o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbiri davomida Toshkent shahrida yashovchi fuqaro Usmon Nosir ko'chasida 200 AQSh dollari va 850 ming so'm pul evaziga 5 gram gashish giyohvandlik vositasini maxsus xaridorga sotayotgan vaqtida ushlandi. Ushbu shaxs bilan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida u 5 gram gashish giyohvandlik vositasini o'ziga oldindan tanish bo'lgan Sherali ismli fuqarodan har bir gramini 350 ming so'mdan sotib olib, mijozlarga 500 mingdan 700 ming so'mgacha sotib kelayotgani aniqlandi. 22-sentyabr kuni Bektemir tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida Toshkent shahrida yashovchi yana bir fuqaro Bektemir tumani hududida joylashgan avtomashinalar yuvish shoxobchasida turgan vaqtida xolislar ishtirokida uning yoni va avtomashinasi ko'zdan kechirildi. Natijada avtomobil ichida 2 bo'lakdan iborat bo'lgan jami 2 gram gashish giyohvandlik vositasini sotish maqsadida saqlab yurganligi aniqlandi. Tadbir davomida u gashish giyohvandlik vositasini o'ziga oldindan tanish bo'lgan Hasan ismli shaxsdan har bir gramini 220 ming so'mdan sotib olib, mijozlarga 350 ming so'mdan sotishi ma'lum bo'ldi. Shu kuni soat taxminan 21:00larda Shayxontohur tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida Toshkent shahrida yashovchi fuqaro Kamolon mahallasida joylashgan Drujba Burger kafesi oldida Spark rusumli avtomashina ichida o'tirgan vaqtida ushlanib tekshirilganda uning avtomashinasidan sink dori vositasi idishi ichiga solib qo'yilgan 7 bo'lakdan iborat bo'lgan jami 7 gram gashish giyohvandlik vositasi aniqlandi. Yuqorida ko'rsatib o'tilgan shaxslardan ashyoviy dalillar manbasini aniqlashga qaratilgan tezkor tadbir natijasida ushbu shaxs gashish giyohvandlik vositasini Qo'qon shahrida yashovchi Otabek ismli tanishdan har bir gramini 110 ming so'mdan sotib olib, Toshkent shahridagi mijozlarga 220 ming so'mdan sotib kelishi, ushbu giyohvandlik vositasini o'zi yoki Qo'qon-Toshkent yo'nalishida qatnovchi taksilardan berib yuborishi aniqlandi. Hozirda ushbu holatlar yuzasidan surishtiruv ishlari davom etmoqda.